Ichingizning gaplarni qo'yib yuboraman lekin. 35 kilo. Ha. Day, 35 ta отжимание qilsang, 35 ming pul beraman. Day. Ey, mana uni ustida, ey. Endi buni ustida qilib bilmayman. Nimaga buni ustida qilib berding? Yerda qilib bilaman. E, bo'lmasa boshqa joyda qilasan. Bu Aka, yerda qilib. 35 ta qilib bilaman. Давай. Yerda qilib bilaman, akajon. Mana shuni ustida qilsang, beraman. Oyoq bilanmi yo qo'l bilanmi? Tovon bilan. Iye, qaysi tovon bilan? Uni ustiga qandimi bilan qo'yaman, aka? Hazil huzulingni ko'tara olmay kelib, jo'ralaring bilan hazil qilasan, tushunyapsanmi? Qo'lingni qo'yasan, ikkita qo'lingga. Ikkita qo'limni qo'yib 35 ta qilaman. Ha. Qilish niyat bormi? Iye, qilish niyati bor, yerga qilish. Ichingizning gaplarni qo'yib yuboraman lekin. Ye, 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 ye. Yerga qilishni bilaman, aka. Yo, mana yoqda qilsang mayli. Ma. Iye. Shoshilma, sekin. Ko'ting Tezlik tushir, bu ha. yerda kerak emas, bu yerda ritmga tushish kerak, eng muhimi. Rahmat. Uzr, uzr, hayajonlanib ketdim.